10-o'rinda Ravshan Bekmirzoqov 9-ta jang 9-ta g'alaba va uni 7-tasi nokaut bilan tugagan. Ushbu o'tkazilgan janglarning barchasi bokschi tomonidan faxrlanishga arziydigan darajada bo'lgan. Hozir esa boksyorimizning ozgina janglarini tomosha qilamiz va biz davom etamiz. Birinchi o'rinda Olimpiada chempioni Fazliddin G'oyibnazarov. Hozirgacha 10-ta jang o'tkazgan va 9-tasida g'alaba qozongan, 5-tasini nokaut bilan tugatgan va bittasini esa ochko evaziga yutkazgan. Ushbu sportchi Rio 2016 Olimpiadada O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarib, 12-ta medalni jamoasi bilan vatanimizga olib kelishgan. 29 yoshli bokschi o'rta vaznda ringga ko'tariladi. Bitta bo'yini ko'ramiz va biz davom etamiz. Из Узбекистана город Бекабад. Чемпион Олимпийских игр в Рио-де-Жанейро. Фазлиддин Sakkizinchi o'rinda Hasanboy Do'smatov. Rio 2016da o'tkazilgan Olimpiadada oltin medalni qo'lga kiritgan professional o'zbek boksyori. 1993-yilda Andijonda tug'ilgan. Osiyo chempioni yengil vaznda ringga ko'tariladi va asosiy zarbalarni chap qo'lda yo'llaydi. Uni raqibi chap qo'lidan vaqtida o'zini himoya qilib olmasa, oqibati nokaut bo'lishiga olib keladi. Ozgina jangini tomosha qilamiz va biz davom etamiz. Yettinchi o'rinda Bektemir Melikoziyev. Rio Olimpiadasida kumush medal sohibi hamda Osiyo chempioni. Bektemir Melikoziyev 6-ta jang o'tkazgan va barchasida g'alaba qozongan. 5-tasini esa muddatidan avval mag'lubiyatga uchratgan. 24 yoshli o'zbek boksyori. Raqiblari Bektemirni chap qo'l zarbasidan o'zini himoya qilmasa, nokaut bo'lishi haqiqatga yaqinroq. O'zgina jangini tomosha qilgan holda biz davom etamiz. Oltinchi o'rinda Bahodir Jalolov. Bu sportchi adashmasam 7-ta professional jangda ishtirok etgan va ularni barchasini muddatidan oldin nokautga uchratgan. Dahada o'tkazilgan jahon chempionatida bronza medalini qo'lga kiritgan. Bokschi 1990-yilda Sardaryo viloyati Guliston shahrida tug'ilgan. Og'ir vaznda ringga ko'tariladi va 2018-19-yillarda Osiyo chempioni bo'lgan. Ozgina jangini tomosha qilgan holda biz davom etamiz. Beshinchi o'rinda yana bitta nokautchi bokschilarimizdan biri Isroil Madrimov. Isroil Madrimov professional 6-ta jang o'tkazgan va ularni barchasida g'alaba qozongan. 5-tasini esa muddatidan avval mag'lubiyatga uchratgan. U jahonda o'z vazn toifasida 2100 ta bokschi orasida 20-chi o'rinda turadi. 25 yoshli o'zbekiski boksyor o'rta vaznda ringga ko'tariladi va asosiy zarbalarni o'ng qo'lda yo'llaydi. Qisqa jangini ko'ramiz va biz davom etamiz. Clean, gentlemen, clean.
4-chi o'rinda Murodjon Ahmadaliyev. Ushbu sportchi o'zbek bokschilari ichida chempionlik kamariga yaqin qolgan desak to'g'ri bo'ladi. Murodjon Ahmadaliyev professional boksda WBA kamari sohibi va yo'nalishda rasmiy da'vogarlardan biri hisoblanadi. Rio Olimpiadasida bronza medal sovrindori Murodjon Ahmadaliyev 8-ta jang o'tkazgan va hammasini g'alaba bilan yakunlagan. 6-tasini esa muddatidan avval mag'lubiyatga uchratgan. 25 yoshli bokschi asosiy zarbasini chap qo'lda yo'llaydi. Navbatdagi raqibiga ushbu videoni tashavoringlar. Ozgina jangini tomosha qilgan holda biz davom etamiz. Uchinchi o'rinda Qudratillo Abduqahhorov. 17-ta jang, 17-ta g'alaba va ularni 9-tasini muddatidan avval mag'lubiyatga uchratgan. Qudratillo Abduqahhorov IBF yo'nalishida chempionlik uchun rasmiy da'vogar. U 27 yoshda yarim o'rta vaznda jang qiladi. Uni o'ng qo'l zarbasi raqibini qiyin ahvolga solib qo'yishi aniq, chunki kutilmagan zarbalarni asosan o'ng qo'lda yuborgan. Lekin Qudratillo Abduqahhorov oxirgi jangini 2019-yilda o'tkazgan, jahon bo'yicha esa 2400dan ko'p bokschilarning orasida 17-chi o'rinni egallaydi va chempionlikka asosiy da'vogarlardan biri. Qisqa jangini tomosha qilgan holda davom etamiz. Bizning analiz loyihamizning 2-chi o'rnida hammamizga yaxshi tanish bo'lgan bokschi Shahram G'iyosov. Rio Olimpiadasida kumush medal sohibi, hozirgacha adashmasam 11 ta professional jang o'tkazgan va hammasini g'alaba bilan yakunlagan. 8-tasida esa muddatidan oldin nokaut bilan g'alaba qozongan. 24 yoshli o'zbek boksyor asosiy zarbasini o'ng qo'lda beradi. Jahon reytingi bo'yicha Shahram G'iyosov o'zini vazni bo'yicha 2300 ta sportchi ichida 48-chi o'rinda turadi. Ozgina jangini tomosha qilib biz davom etamiz. Analiz loyihamizning 1-chi o'rnidan nokautchi bokschilarimizdan biri Shohjahon Ergashev o'rin egalladi. Shohjahon Ergashev hozirgacha 20 ta jang o'tkazgan va hammasini g'alaba bilan yakunlagan. 17 tasini esa muddatidan avval mag'lubiyatga uchratgan. 29 yoshli o'zbek boksyori super yengil vaznda ringga ko'tariladi va asosiy zarbalarni chap qo'lda yo'llaydi. Shohjahon Ergashev o'zini vazn toifasida 2300 ta bokschi orasida 25-chi o'rinda turadi va biz ozgina jangini tomosha qilgan holda videoga yakun yasaymiz. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling, videoga like bosish esdan chiqmasin, bizni kuzatib boring. Eng sirli va qiziqarli videolar sizni kutmoqda. When I come in the arena.